O'tgan yil ham uchirib uchirib sotganmiz. Qizlar, qaranglar, вообще zo'r ekan, mana bu ko'ylakka qarang, yarashibdimi? Вообще sevdim lekin. Biza narigi modeldan o'tgan yil sotgan edik, bundan o'tgan yil sotmagan yo'q edi. Bu yangi modeli. Cho'ntagi yo'q, shunaqa qo'l cho'ntak so'rayapti mana bu yerda, qaranglar. Zo'r, a? Итальянский штапель, вообще sifat gap bo'lishi mumkin emas. Qizlar, qaranglar, ozg'in qilib qo'ydi lekin o'zimga juda ham yoqdi. И krossovka bilan kiysanglar ham bu ko'ylaklar bo'laveradi bemalol. Razmerlar 42 dan 48 gacha, sifat bomba. Narx atigi 1 million 50. To'ppa to'g'ri o'sha gapni sizga aytishga keldim. Sizni do'konda kutaman va eng zo'r bomba narsalar faqat mani do'konimda. Siz mani klientim bo'lishingiz shart.